Samarqand Davlat Universiteti Filologiya Fakültetide 21. asır Uzbek Üslubşünosligining dolzarb masalalari mavzusida Respublika ilmiy amaliy konferensiyasi bo'lib o'tdi. Konferensiya o'z oldiga Uzbek tilining bugungi üslubşünosligida millilikni, til jozibasini saqlab qolish, yangi yuzaga kelayotgan uslublarning holatini o'rganishni maqsad qilgan. Ayniqsa, bugungi ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar, shiddat bilan rivojlanayotgan iqtisodiyot, turizm va boshqa sohalar uchun bu muhim va ahamiyatlidir. Konferensiyani Samarqand Davlat Universiteti ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektori Hakim Xushvaqtov ochib, konferensiya ishtirokchilariga omad tiladi. Tilimizning martabasi xuddi insonning qadri singari oshib borayotgani bizni quvontiradi. Mana bugun biz tashkil etgan konferensiya o'zbek tili stilistikasining dolzarb muammolari deb nomlanadi. Bu nima bu stilistika? Stilistika bu amaliyot. Til ilmini hayotda, amaliyotda qo'llash madaniyatini o'rgatadi. Mana shu ma'noda ham biz bugun kun tartibiga qo'ygan masala, ya'ni tilning madaniyatini o'rganish. Uni nafaqat ilmiy yondashuv, ayni paytda hayotning o'zidan olib, o'zidan o'rganib, yana buni xalqimizning orasida madaniy tilni targ'ib etish bu bizning dolzarb bir muammomiz ekan. Bu bilan biz olimlar jiddiy shug'ullanish kerak. Nafaqat bu Samarqand miqyosida respublika e'tirof etishadi, shu Samarqandda stilistika maktabi yaratilgan professor Qo'ng'urov, rahmatli Qo'ng'urov marhum ustozimiz oxiratlari obod bo'lsin. Shu kishini boshlab bergan degan gaplar aytishadi, lekin bugun butun respublikada mana shu muammolar bilan olimlar shug'ullanishyapti. Ammo har qalay biz quvonch bilan ayta olamizki, shu masalalarda bir qadar Samarqand tilshunoslari oldinda boryapti. Bugun biz ham shu zamondan orqada qolmasdan, bugun zamonning talabi nima? Demak, media axborot tizimi rivojlanib borayotgan ekan, biz ham shu yo'nalishda mana internet stilistikasi, media stilistika, mana ishlab chiqarishning juda ko'p sohalari, xalq xo'jaligining sohalari, madaniyat, san'at, adabiyot, mana shu yo'nalishlarda tildan foydalanishning bir o'ziga xos uslublari bugun shakllanyapti, zamon talablaridan kelib chiqib. Mana shularni yanada chuqurroq o'rganish masalalarini muhokama qilyapmiz. O'ylaymiz, mana bu jarayonda nafaqat olimlar, mana respublikadagi yetakchi olimlar, ayni paytda biz talabalarimizni ham, mana magistr talabalarimizni, iqtidorli talabalarimizni, bakalavr talabalarimizni taklif qildik, shu yerda mana jalb qilganmiz, o'tiriblar qatnashyapti. Maqsad nima? Maqsad ularni ham kelajakda shu ishga qiziqtirish, ularda bir qiziqish uyg'otish. Shunchaki masalan ertaga bir shu olgan o'zini bakalavr darajasida, magistr darajasidagi ilmlar bilan chegaralanib qolmasdan ertaga bu tadqiqotlarni, ishlarni davom ettirish. Ayni vaqtda Samarqand Davlat universitetining filologiya fakulteti tashabbusi bilan 21. asr o'zbek uslubshunosligining dolzarb muammolari mavzusi bo'yicha ilmiy konferensiya o'tyapti. Ushbu ilmiy konferensiyada Nizomiddin Mahmudov domlaning chiqishlari menga juda ham manzur bo'ldi. Ya'ni uning o'zbek uslubshunosligining antropocentrik yo'nalishda o'rganishi qiziqtirib qo'ydi. Ushbu masalalarga men ham endi o'zimni fikrimni bildirib, mana shu haqida o'zim maqola yozmoqchiman. Shuningdek, Samarqand uslubshunosligi maktabi haqida ko'pgina fikrlar bildirildi. Konferensiya shobalarga bo'lingan holda o'z ishini davom ettirmoqda.